Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli tadbirkorlar. Bugun 12 aprel 2025 yil, navbatdagi To'rtko'ch do'konimiz Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumaniga, To'ra amakiga yasab berdik. Ichidagi прилавка lar bilan komplekt, devorlari MDF. Xullas, bizadan do'kon xarid qilsanglar, o'tirgan joylaringda telefon qilib, onlayn заказ berasizlar. Umuman boshqa tashvish qilmaysizlar. O'zimiz yasaymiz, o'zimiz ortamiz, o'zimiz olib borib, joyiga o'rnatib, tayyor qilib beramiz. Tushirishga ham o'zimiz tushirib beramiz, xudo xohlasa. Yo'l kiroga, доставка ga pul olinmaydi. Pul olinmaydi. Mutlaqo bepul, xudo xohlasa. Mana bu do'konimiz ham где-то bir hafta 10 kun bo'ldi заказ olganimizga, mana o'zi bugun chiqib ketyapti, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli tadbirkorlar. Bugun 12 aprel 2025 yil, navbatdagi To'rtko'ch do'konimiz Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumaniga, To'ra amakiga yasab berdik. Ichidagi прилавка lar bilan komplekt, devorlari MDF. Xullas, bizadan do'kon xarid qilsanglar, o'tirgan joylaringda telefon qilib, onlayn заказ berasizlar. Umuman boshqa tashvish qilmaysizlar. O'zimiz yasaymiz, o'zimiz ortamiz, o'zimiz olib borib, joyiga o'rnatib, tayyor qilib beramiz. Tushirishga ham o'zimiz tushirib beramiz, xudo xohlasa. Yo'l kiroga, доставка ga pul olinmaydi. Pul olinmaydi. Mutlaqo bepul, xudo xohlasa. Mana bu do'konimiz ham где-то bir hafta 10 kun bo'ldi заказ olganimizga, mana o'zi bugun chiqib ketyapti, xudo xohlasa.